odil ahmedov orzuning shonli yo'li birinchi qism bolaligim oddiy o'tgan oddiy qishloqda oddiy oilada tug'ilganman bolalikda o'zbek bolasi nima ish qilsa shuni qilganmiz uzu kun yalangoyoq ko'cha changitib yurardik yozning jaziramasida oshnalarim bilan katta ariqqa cho'milgani borardik kimdir dumalatib kelgan traktorning katta balonida 5-6 ta bo'lib suzardik balonda suzish ba'zi ba'zida kurashga aylanib ketardi joy talashganlar bir birini tortqilagancha suvga qular yana balonga chiqish ilinjida qolganlarni ham o'ziga qo'shib suvga g'arq qilardi chala chulpa qurigan kiyimlarimizni kiyib oshna og'ayni qarindosh urug'ning uylariga e borardik shu tahlit kunni qoraytirardik futbol juda ommalashgan vaqtlar qishloqda futbolni sevmagan unga mehr qo'ymagan inson yo'q qiziqqanlar futbol, futbol o'ynaydi o'ynay olmaydiganlar muxlislik qiladi menda futbolga mehr besh olti yoshlarda uyg'ongan bo'lsa kerak imn taniganimdan beri to'pga oshnoman mahallamiz adog'idagi qachonlardir chim yotqizilganu ammo taqir joyga aylangan o'yingohga futboldagi ilk qadamlarimni qo'yganman bolalarga qo'shilib futbol o'ynashni boshlaganimni juda yaxshi eslayman o'sha o'yingoh menga juda ham qadrli milliy terma jamoa paxtakor anji va krasnodar jamoalari tarkibida ko'plab o'yingohlarni ko'rdim paxtakor bunyodkor lужники qozon arena anji arena avd arena jassim bin hamad bu ro'yxatni uzoq davom ettirishim mumkin lekin mahallamiz adog'idagi o'sha g'arib va taqir o'yingoh menga bu muhtasham o'yingohlardanda qimmatli men doim qumsaydigan joy namanganda futbol azaldan eng sevimli sport turi juda yaxshi eslayman qishlog'imizda namangan va toshkentdagi futbol maktablarida o'qiydiganlar juda ko'p edi hamma ularga havas qilardi dadamning o'zlari ham ashaddiy futbol muxlisi yoshliklarida futbol musobaqalarida ishtirok etganlar hatto yigitlik vaqtlarida so'roqsiz futbol ketib qolaverganlaridan opoq dadamdan so'kish ham eshitgan ekanlar qishlog'imizning yon atrofi keng paxta dalalari onam kolxozda ishlaydilar erta bahordan quyosh sal ilishi bilan ish ochiladi g'o'za chiqib qolsa bo'ldi onam akam va men dalaga chiqamiz esimni tanigan vaqtlar yagana chopiq bo'yimdan baland g'o'zalarni chilish va paxta terimi yagana va chopiqlarni hali eplay olmasdim to'rt besh yoshli bolamanda suv choy tashirdim onam uzoq uzoqlarga yetib menga ovoz berib qolardilar odiljon hoy odiljon choyni olib kelgine bolam choy to'la tuniki choynak va piyolani ko'targancha ekatlar orasidan onam tomon g'izzillardim onam choy ichib bo'lib tayinlardilar bor yana salqinda o'tirgina bolam tutga chiqma suv bo'yiga tushma chaqirganimda kelasan xo'p keyin paxta terimi boshlanardi pul ishlab olamiz deb hammamiz dalaga chiqib ketardik onam ko'p terardilar paxta terib terib uzoq uzak, uzoqlarga ketib qolardilar bo'yimdan baland g'o'zalar orasida yo'qolib qolardim odiljonu hoy odiljon qaydasan bolam shaydaman aba yo'qolib qolmagin bolam xo men ham kichikroq qiyiqchaga paxta terishga harakat qilardim onamga xarna deb o'ylardim tushlikka makaron sho'rva qorin och bo'lganda unga yetadigan ovqat yo'q edi qornim to'ymasdi aba yana yeyman derdim past ovozda birov eshitib qolmasin degan o'yda bo'ldi bolam uyat bo'ladi endi e'tiroz qilolmasdan bo'sh tovoqni noiloj onamga uzatardim yana dalaga qaytardik qishlog'imizning adashmasam yetmish uch yetmish to'rt va yetmish beshinchi yillarda tug'ilgan yigitlaridan futbol jamoasi tuzilib u ham navbahor deya nomlangan va viloyat birinchiligi ikkinchi ligada ishtirok etardi tasavvur qiling a qishloqning futbol jamoasi ikkinchi ligada jamoa murabbiysi keyinchalik futboldagi ilk ustozim nabijon haydarov do'konlar odatdagidan ertaroq yopildi ish to'xtadi dadam ham ishdan barvaqt qaytdilar naridan beri choy ichgan bo'ldilar da stadionga borib kelaman deb qoldilar dada men ham boray dedim sekin mayli yur xursand bo'lib ketdim o'rnimdan sakrab turdim olti yoshli bolaman dadamning qo'llaridan ushlab oldim qishloqning yoshu qarisi stadionga oqardi qo'ni qo'shnilar qavmi qarindosh hamqishloqlar tabiiyki hamma bo'lajak o'yin haqida gapirardi bugun kim bilan o'ynarkanmiz menimcha xotira 79 degan komanda o'ychiniki xotira bilan o'tgan hafta ag'da o'ynab keldik-ku. chortoqning nefchisi bilan o'ynaymiz kimlar o'ynar ekan? qodirxon akaning o'g'li tushmaydi deyishyapti qodirxonning o'g'li o'ynamasa chatoq bo'pti-ku. Qo'qon qo'qonto'pilik oq ok yaktakli keksa kishi afsuslanib bosh chayqadi u ham boshqalardan qolib ketmaslik ilinjida qadam tashlardi asosiysi rahimjon bor rahimjon o'ynab tursa bo'ldi dedi de kimdir olomon orasidan ha to'g'ri yana kimdir uni quvvatladi rahimjonning chusti komandasiga urgan golini ko'rdinglarmi vanbastin ham bunaqa gol ura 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 olmagan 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 ura uromagan urnhamda eshitdinglarmi shu rahimjonni navbahor chaqiribdimish xudo xohlasa navbahorda o'ynarkan yo'g'e bu gaplardan teringi sig'may quvonib ketdim rahimjon aka tog'am edi onamning kichik ukalari bu gap so'zlarni eshitib kelayotgan dadam menga ma'noli qarab qo'ydilar qani endi men ham tog'amdek zo'r o'ynasam qishloqdoshlari menga havas qilishsa bir birlariga men haqimda gapirishsa olimjon akaning o'g'illari borku odiljon juda zo'r o'yinchi ekana shunaqa gollarni urib tashladiki asli qo'yaverasiz hammani aldab tashladiya ko'rdinglarmi qoyil gap yo'q olti yoshli bolaning ko'nglidan o'tgan o'ylari ana shunday edi o'shanda men uchun tog'amdek zo'r futbolchi bo'lish orzu edi da qishlog'imiz bir dunyo rahimjon tog'am buyuk o'yinchi qishlog'imizning navbahori katta jamoa olti yoshli bolaning g'arib tasavvurida yana nimalar bo'lishi mumkin stadionga kirdik bir biriga gap bermay baqir chaqir qilayotgan junbushga kelgan rang barang olomon muxlislar orasida amallab joy topib o'rnashdik odamlarning oyoqlari ostida qolib ketmasligim va o'yinni ko'ra olishim uchun dadam meni yelkalariga o'tqazib oldilar u chog'larda menga yetadigan odam yo'q edi o'yin boshlandi ikki xil futbol kiyimidagi o'yinchilarni maydonda ko'rish juda zavqli ham hayajonli edi haqiqiy o'yinni ko'rish esa hayratlanarli edi chiroyli to'p oshirishlar fintlar xavfli vaziyatlar muxlislar har bir harakatni olqishlashar qo'llab quvvatlashardi oradan yillar o'tib professional futbolda suyagim qotganda olti yoshimda ko'rgan o'sha o'yinlarni ko'p eslayman bu futbolchilar deyarli oylik olishmasdi yollaridan sarf xarajat qilib o'yinlarga borishgan eski tuski bularni ham qarz havola qilib olishgan kamtar o'rta miyona futbol o'ynashgan xalq esa ularni o'yinlarini ko'rish uchun o'yingohlarni to'ldirgan halol pok futbol shunday bo'lardi grand jamoa bo'lmasa ham odamlar tomoshaga yig'ilgan pele yoki maradona bo'lish shart emasdi tog'amdek o'ynasa bo'ldi xalq boshiga ko'targan ana shu vaqtdan futbolga mehrim tushganmi deyman o'zim ham dadasi yoqubjonning oyog'idagi eskirib ketibdi deb qoldilar onam choy ichayotganimizda shunga nonni piyoladagi choyga botirib botirib choy ichayotgan akam aybdor odamdek negadir dadamga tikilib qoldi choy ichishni yoki ichmaslikni ham bilmasdi dadam qo'lidagi piyolani dasturxonga qo'yib bir muddat o'y surgandek o'tirdilar akamga qarab jilmaydilar choyingni nega ichmayapsan o'g'lim yo'q o'zim mana ichyapman akam obdon ivib bo'lgan nonni yana piyolasiga botirishga chog'landi o'ziyam rosa eskirgandi da dadamning peshonasidagi ajinlar yanada chuqurlashgandek ko'rindi menga kiysa bo'ladi dada shosha pisha dedi akam akamning chorasizlikdan shunday deayotganini sezdim akam mendan ko'ra ko'proq narsalarga aqli yetar uydagi sharoitni juda yaxshi bilardi biz xarxasha qilishimiz injiqlanishimiz mumkin edi ammo akam unday qilolmasdi oyog'idagi tuflisi eskirgan poshnasi yoyilib kamiga mayishgan kosibning qo'lida necha marotaba ezg'ilangan tikilgan bo'lsada yangisini olib bering dada deya olmasdi dasturxondagi nonning har bir burdasi sanoqli va hisobli ekanini bizdan ko'ra akam yaxshi tushunar his qilardi un olamizmi deb yig'ib turuvdim uzoqqa cho'zilmagan jimlikni o'rtadan ko'tardilar dadam bo'lmasa yoqubjonga yangi tufli olamiz oylikni ham shu kunlarda berishar o'shanda olsak bo'ladi unni oilaning bor xarajati dadamning yolg'iz oyliklariga qaram edi pul bo'lishi bilan yog' olinar un olinar shu bilan oiladagi hammaning hatto mening ham ko'nglim tinch bo'lardi biz uchun eng yomon kun dasturxondan nonning uzilishi edi buni nafaqat akam hatto men ham yaxshi bilardim bundan ham yomoni dadamning oyligi kechikishi edi oylik falon kuni berilarkan degan aniq gap bo'lmasdi bo'p qolar endi deylar bo'lib qolishini kuta kuta kunlarni haftalarga haftalarni oylarga ulardik e dada kosib to'g'irilab beradi akam dadamning ahdidan qaytarishga tirishdi keyingi chorakdan maktabga shippakda borsam ham bo'laveradi men ham shunday o'yda edim shippakda borsa ham bo'laveradi eski yirtiq tuflida qolgan akamning yangisini kiyishni istardim lekin och qolish yomon edi da agar akamning o'rnida bo'lsam dada maktabga bormay turaveraman yoki endi o'qish bo'lmas ekan degan bahonalarni to'qigan bo'lardim akamning fikri birdan o'zgarib kosib ham aytuvdi dada buningni to'g'irlaydigan joyi qolmabdi dedi de, de, deb yuborishidan qo'rqardim meni qo'rqitgan bu o'ylarni o'qigandek dadam dedilar mayli hozircha un olib turamiz xo'pmi oylik chiqsin yoqubjonga yangi tufli olamiz juda xursand bo'lib ketdim olti yoshda edim